Qani, xush kelibsizlar endi. Bitta ko'rishib qo'yaylik, mana. Faqat Manchester Cityni profilda bo'ladi. Buldozer poyezd keldi. Ketdik endi. Yaxshi yuribsizmi? Hammasi zo'rmi? Ketdik endi. Xudo xohlasa, zo'r syurpriz bor. To'g'rimi shunaqa? Oxiriga ko'ring, yomoni bo'ladi. Tarixda bo'lmagan bunaqasi. 100 mingta layk qilib turinglar. Bunaqasini. Ataylabga hech kimga xabar bermaganmiz. Yashirincha texnik olib chiqib ketilyapti. Ажиотаж реальный katta, Ibrohim. Hozir bitta joyga boramiz, lekin yomon narsa bo'ladi. Lekin Abduqodir bor, shunaqa jinni bo'lib qoladi hozir. Shokka tushadi Abduqodir bor. 20 yoshli bola, 20 yoshli bola va eng qizig'ini aytaymi, 25-da Eronda o'yin bo'ladi. Eronga Manchester City bir o'zi uchun спец samolyot jo'natyapti. Bir o'zi Eronni olib ketish uchun. Rahmon aka, nima syurpriz o'zi? Ukam, shunaqa syurpriz, san ham jinni bo'lib qolasan. Eng qizig'i, bu bir paytlar sani ham orzuying bo'lgan. Ungacha muxlislar layk bong'ilab tursin, layk, layk, layk qilib tursin. Inshaalloh hammaga shunaqa farzandlar nasib qilsin.